Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram musulmon birodarim, ushbu videoga umuman reklama qo'ymaymiz. Sababi mavzu juda ham muhimdir. Azizlar, video boshqa musulmon birodarlarimizga yetib borishi uchun videoga like bosib, WhatsApp, Telegram, Imo kabi ijtimoiy tarmoqlarda yaqin insonlaringizga va guruhlarga tarqatib yuboring. Bu duolarni barcha dindoshlarimiz bilishlari kerak. Ogohlik musulmon uchun farz bo'lgani sabab biz Xitoyda tarqalib, barchani xavotirga solayotgan korona vabosidan saqlanish uchun sizlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning nasihatlariga chorlaymiz. Ushbu duolarni oilaviy yodlab, Allohdan panoh so'ranglar. Allohumma inni a'udhu bika minal barosi val jununi val juzami va min sayyil aqsom. Ma'nosi: Ey Alloh, meni pes, jinnilik, bahov va bedavo yomon kasalliklardan panoh berib, saqlashingni so'rayman. Abu Dovud rivoyati, sahih hadis. Bir qavmdan qo'rqqanda o'qiladigan duo. Abu Musa Ash'ari roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam agar biror qavmdan xavf sirasalar, Allohumma inna naj'aluka fi nuhurihim va na'uzu bika min shururihim deb aytardilar. Ma'nosi: Ey Robbim, biz seni ularga ro'para qo'yamiz va sening noming ila ularni yomonligidan panoh tilaymiz. Abu Dovud va Nasoiy rivoyatlari. Biror narsadan qo'rqqanda o'qiladigan duo. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu Nabiy sollallohu alayhi va sallamga: Ey Allohning rasuli, men qo'rqayapman deganlarida Rasululloh sollallohu alayhi va sallam to'shagingga yotganingda a'udhu bi kalimatillahit tammati min ghadabihi va min 'iqabihi va sharri 'ibadihi va min hazamatish shayatini va an yahzuruni deb ayt. Shunda senga biror narsa zarar bermaydi va yaqinlasha olmaydi dedilar. Ma'nosi: Allohning mukammal kalimalari bilan uning g'azabidan, azobidan, bandalarining yomonligidan, shayton vasvasa qilib, meni huzurimda hozir bo'lishdan panoh tilayman. Ibn Sunniy rivoyatlari. Ofatni daf qilishda o'qiladigan duo. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam: Alloh taolo bir bandaga ahli ayoli, moli, farzandida bir ne'mat bersa, u Ma sha Allohu la quvvata illa billahi deb aytsa, shu ne'matlarda o'limdan boshqa ofat ko'rmaydi dedilar. Ma'nosi: Allohning xohlagani bo'ladi. Allohdan boshqa quvvat yo'q. Ibn Sunniy rivoyatlari. Kasal bo'lganda o'qiladigan duo. Oyisha roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga birov bir narsadan chaqami, jarohatmi shikoyat qiladigan bo'lsa, ko'rsatkich barmoqlarini yerga qo'yib, so'ngra ko'tarib, quyidagi duoni o'qir edilar. Bismillahi turbatu ardina bi riqati ba'dina yushfa bihi saqimuna bi izni robbina. Ma'nosi: Allohning ismi bilan, yerlarimizning tuprog'i bilan, ba'zilarimizning tupugi bilan Robbimizning izni ila kasallarimiz shifo topadi. Imom Buxoriy, Muslim, Abu Dovud va boshqalar rivoyat qilishgan. Oyisha roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ahllaridan ba'zilariga o'ng qo'llarini surtib, panoh tilab, quyidagi duoni o'qir edilar. Allohumma robban nasi azhibil ba'sa, ishfi anta shafi, la shifa illa shifauka, shifaan la yugadiru saqama. Ma'nosi: Allohim, sen insonlarning Robbisisan. Qiyinchiliklarni ketkaz, shifo ber. Sen shifo beruvchisan. Sening shifoingdan boshqa shifo yo'q. Sen bergan shifo birorta ham kasallik qoldirmaydi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlari.